Dadajon, oyijon, duo qiling, ishga shoshyapman. Voy, dadasi, duo qiling. Ishlaringni rivojini bersin, o'g'lim. Alloh, Allohu akbar. Dadasi, Ha? telefonimni puli tugab qolibdi, pul solib qo'ying. Xo'p, yaxshi. Yaxshi. Dadajon, internetimda pul tugab qolibdi, pul tushirib qo'yasizmi? Bo'ldi-da, ota o'g'il. Hoziroq pul tushirib qo'yaman. Hay o'g'lim, suvni pulini to'ladingmi? Suvni pulini to'lamayotganlarni tarmoqdan uzib qo'yayotgan ekan. Esimdan chiqib qolibdi, oyijon. Biror kun tushirib qo'yarman. Mayli, yaxshi o'tiringlar. To'xta, o'g'lim. Telefoning o'chib qolsa, pul to'lash esingdan chiqmaydi. Internetga pul to'lash esingdan chiqmaydi. Mashinangni benzini tugab qolsa, mashinaga benzin quyish esingdan chiqmaydi. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin ichadigan suvimizga pul to'lash esingdan chiqib qoladi. Sen hali bizlarga harom luqma ichiryapsanmi, o'g'lim? Hay o'g'lim, odam uyaladi-ya. Bugun olib borib ichimlik suviga pul to'lagin. Keyin to'lov qog'ozlarini olib kelib menga ko'rsat. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Sizchi, azizlar, ichimlik suviga pul to'ladingizmi? Agar to'lamagan bo'lsangiz, hoziroq to'lab qo'ying. Oilangiz rizqiga harom aralashtirmang.